Shunaqa demang. Azbe to'ri. A, блядь, bekorsiz siz. Oltonida sochasini yeganlasin. Uxlab qoldim. Voy bilan nimaga uxlab qolasan ukam? Tush ko'raturuvdingmi? Ha, tushirib turdim. Tushingda bilan bu tushida ham qizlarni ko'radi, bu yomon, bu kispirish, bo'ydoqda bo'ydoq. To'g'risini ayt, qizlar ko'rdingmi? Ha, va kispirishi. O, Oltar Somsada avtoritet bloger. Qali aka Oltar Somsa. Oltar somsa nomer один. Voy bilan Nomer один. kispirish, sen har doim qizlar bilan ko'p yurasan, bilasanmi? A, shunaqa demang. Man shunaqa demayman. A, bu yomon, buni поддержка qilinglar, bu yomon kuchli bola bor-u. A, bu qizlarga ko'm tashlaymiz buni.